Bunday kelasan 100 kilo bilan bo'ldi, boshing sinib ketadi. Ko'rdingmi, sal qoldi. Ikkinchisini mana bossang 100 kilo chiqadimi yo 200 kilo chiqadimi? Do'stlar, bu narsa sinmaydi, voy. Buni olib turib, mana bunaqasiga shunday kelasan, shilaka bilan o'yda tars aytib ursang, shilaka bilan sinib ketadi. Lekin temir sinmaydi. Do'stlar, bo'ldi endi. Ota-bobolarimiz qilgan ish qilmasdan, taxtadan tom qilishni yopib yig'ishtiringlar. Mana konteyner tom mahsulotlari kvadrati 130 mingdan 240 ming so'mgacha butun O'zbekiston bo'yicha qilib berishgan. O'zlarining materiali hamma yo'qda boshadi. Elektro to'xtat, svarshi yo'qda. Voy, to'k bering, abed bering, joyni ko'rsating. Voy, agar pulni berib, işte qo'shib bersangiz, manaqa tomini olib bersangiz, tunikasini ham olib berishadi, do'stlar. Bundan zo'ri bormi, do'stlar? Kimdaki mana shunaqa 100 metrga, 10 santimetrli joylarni, katta ambarlarni yopmoqchi bo'lsa, pastki nomerga aloqa chiqaringlar. Bunday kelasan 100 kilo bilan bo'ldi, boshing sinib ketadi. Ko'rdingmi, sal qoldi. Ikkinchisini mana bossang 100 kilo chiqadimi yo 200 kilo chiqadimi? Do'stlar, bu narsa sinmaydi, voy. Buni olib turib, mana bunaqasiga shunday kelasan, shilaka bilan o'yda tars aytib ursang, shilaka bilan sinib ketadi. Lekin temir sinmaydi. Do'stlar, bo'ldi endi. Ota-bobolarimiz qilgan ish qilmasdan, taxtadan tom qilishni yopib yig'ishtiringlar. Mana konteyner tom mahsulotlari kvadrati 130 mingdan 240 ming so'mgacha butun O'zbekiston bo'yicha qilib berishgan. O'zlarining materiali hamma yo'qda boshadi. Elektro to'xtat, svarshi yo'qda. Voy, to'k bering, abed bering, joyni ko'rsating. Voy, agar pulni berib, işte qo'shib bersangiz, manaqa tomini olib bersangiz, tunikasini ham olib berishadi, do'stlar. Bundan zo'ri bormi, do'stlar? Kimdaki mana shunaqa 100 metrga, 10 santimetrli joylarni, katta ambarlarni yopmoqchi bo'lsa, pastki nomerga aloqa chiqaringlar.